Aman. Balkim to'ydan keyin ayollar ruxsat bermagandir mani klipga olishga. Bilmadim yana. Mayli, ko'ramiz qani. Mandan zo'r aktrisa osilla. 3-chi masala ayolidan nima deydi? Qo'rqib deydimi? Shu ma'noda gapirganmisiz yoki rashk qilib uylanganidan keyin o'sha ayoli qo'ymagandir degan ma'noda gapirganmisiz? Xullas, qisqasi bizda unaqa emas. Mani bilasiz, ijod bilan hayotni, hayot bilan ijodni aralashtirib yuboradigan odam emasman. Balkim siz turmushga chiqsangiz, Xudo xolisa, turmush o'rtog'ingiz sizdan ruxsat olib biror bir ish qilarlar, lekin bizning oilada unaqa emas. Xudo xolisa, hammasi yaxshi, bundan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Xohlagan paytingiz uyga kelib, kelinni qo'lidan bir piyola choy ichib ketishingiz mumkin. Mehmon uchun har doim eshigimiz ochiq. O'sha bir og'iz kelin to'yiga desalar borardim. Chiroyli ko'ylaringizni kiyib. Aytganingizdek, chiroyli ko'ylaringizni kiyib, uyga kelib bir piyola choy ichib ketavering. Bemalol xursand bo'lamiz bundan. Sizni yaxshi ko'ramiz, sizni har doim ko'rsak xursand.